Heyo hammaga, yana sizlar bilan har doimgidek Oxygen Shell. Так bolalar, Oxygen serverdan yangilik ko'rib turibsizlar, Inferno akkaunt olib kelganlar. Akkaunt leveli 79 ekan. 68 kolleksiya. Akkaunt просто bomba, akkaunt ichida 5 tadan ortiq sport kari bor edi, super kari bor edi aniqrog'i. Так, bu akkaunt to'liq обзор i narx Telegram kanalida bo'ladi. O'tinglar, bemalol tanishib chiqishinglar mumkin. Inventarga o'tamiz. Inventarda oq mumyo bor ekan, shut kostyum, akula set bor ekan, jok vampir set bor ekan, стрелок set bor, oq kostyum, вторжение deysizlar, hamma narsasi ochilgan. X suit ham bor ekan. Так, akkaunt ichida Inferno shlemi ham bor ekan. Akkaunt просто имба akkaunt. Чисто TDMерский akkaunt desam adashmagan bo'laman. Так. Alan Walker anonisi bor ekan, usti kiyimi bor ekan. Так, buni tagiga hadok ketadi-yu. Mana uni qaranglar, bu setni. Ultimate krossovka ham bor ekan, если что. Так, sportkarlarga o'tamiz. Sportkarlarda UAZga ham Martin anavi bor ekan. Так, sedanga o'tamiz. Sedanda Akula dacha bor ekan и Bentley bor. Ikkita Koenigsegg bor ekan. Menga qorasi ko'proq yoqdi, o'zinglar ko'rib turibsizlar. Emotsiyalarni qaranglar. Так. Emotsiyalarga o'tamiz. Emotsiyalar ham просто bomba emotsiyalar. Bu yoqda orqa follar bor ekan. Orqa follarda ikkita ochilgan. Так, bitta material bor. Bitta material и face ochilgan akkaunti. Uchta soch, основной sochlar ochilgan. 4-, 5 sezon sochlari. Мастерский ga o'tamiz. Мастерский da 42 ta прокачка bor. Bu akkaunt boshi juda ham arzon kelgan и variantga ham chiqadi. Toshkent shahar bo'ylab ko'rish savdo ham bor. Так, shut bor ekan, akula deman, ледник bor ekan. Так, bu yoqda bular ochilmagan, ну lekin bular ham full bo'lishi kerak. Так, bu yoqda yana akem bor ekan, 4-level. Akula setlar bor. Akula set deb yana aytyapmanmi? Так, Skarl bor ekan, Skarl 4-level. X-Suite'ga o'tamiz. X-Suite'ni так, Dravion bor edi. Bu hali ochilmagan ekan. Так, Ignis deganim Ignis 3-level emas, 2-level, 3-level qolishinglar mumkin. Так, bolalar, bu akkaunt to'liq обзор Telegram kanalida bo'ladi. Akkaunt Oxygen Sterbenga tegishli. O'tinglar, bemalol murojaat qilib, sotishinglar и o'zinglar akkauntinglar bo'lsa, sotib xarid qilib olishinglar mumkin. Так, bolalar, sizlar bilan Oxygen Sell bo'ldi. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha o'zinglarni ehtiyot qilinglar.